Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Hürmetli televizyon görüşler. Haftalık muhim haberler programımızı görüşmelerine kızgın karşılamız. Ben Abdullah Yılgın. Programımızda bu hafta içinde bulup ötken Şarkı Türkistan ve Dünya Kültürlüğü alakadar en muhim haberlerini huzuruna sunumuz. Kıynam Sıdıktanlar ekranımızı bulsun. There's a genocide happening right now. Right now, as I speak this message. Torture. Danlıq basketbolçi Uyğurlarını qollığanlıqı sebeplik Xitayda çəkləndi. Amerikada top oynayatqan danlıq basketbolçi Anas Kanter Tibetlər və Uyğurlar üçün avaz çıxarğanlıqı sebeplik Xitay tərəfindən çəkləndi. Amerika Kəsbi Basketbolçular Birləşməsi müsabiqəsi NBA-nın Boston Celtics komandasının danlıq topçisi Türk millətindən bolğan Anas Kanter 22 oktyabr Twitter hesabında yeni sin yollab Xitayning Sharq Turkistondagi Uyg'ur va boshqa musulmonlarga qilayotgan kishilik huquq dafsandichiligini ayiblagan. Kanter mazkur sinning ustiga rahimsiz diktator Xi Jinping va Xitoy kompartiyasi: "Men xalqaro jamiyatning oldida sizlarga chaqiriq qilamanki, qul amgiki o'rinlarni va lagerlarni taqonglar va Uyg'ur xalqiga erkinlik beringlar. Irqiy qirg'inchilikni hozirla to'xtatinglar" deb yozgan. O mazkur sinda men so'zlayotgan mushpaytda Xitoy Sharq Turkistondagi 1 million 800 mingdan ortiq Uyg'urni lagerga solab qiynayotdi. Uyg'urlarga irqiy qirg'inchilik, qiynash, bosqinchilik qilish, majburiy bola tushirish va tug'mas qilish, oilani parchalash, xohlagancha tutib turish, jazo lagerga solash, lager va atalmish siyosiy jihatda qayta tarbiyalash, majburiy amgakka selish qatorliq jinoyatlar ijro qilinayotdi degan. Anas Kanter Sindiyana musulmon qarindoshlarim o'ltirilgan, bosqinchilikka uchirgan va xo'rlangan bir vaqtda musulmonlar ko'p sonlikni egallaydigan hukumat va davlat rahbarlarining sukut turishi kishini umidsizlantirdi degan. Anas Kanter Uyg'urlar haqida ovoz chiqarishdan 2 kun ilgari o'xshash usulda sin tarqitib, Xitoyning Tibetlarni bostirganligini ayiblagan edi va Xitoyning qattiq noroziligini qo'zg'agan edi. Bu sebeplik Tengshun şirketi video süpsida Boston Celtics komandasının müsabıqısını tarqıtışını toxtatqan. Sina mikroblogida mu Anas Kanterga alaqadar barlıq məzmunlar öçürülgən. Bu NBA komandalarının tunji qitim Xitayının çişiqi tigishi emas bolup, 2019 yılı 10 ayda NBA'deki danlıq komandalarının biri bolğan Houston Rakita komandasının baş direktori Daryl Morey Twitter'da Hong Kong xalqining erkinlik ko'rishini qo'llaydiganligini bildirgandan keyin Xitoyning noroziligini qo'zg'agan edi va Rakita komandasining musobaqalarining Xitoyda tarqitilishi cheklangan edi. Xitoy dunyo savdo tashkilotining tekshirish yig'inida qattiq tanqidga uchradi. Oldingi hafta dunyo savdo tashkiloti 8-chi navbatlik Xitoy savdo siyosatini baholash yig'ini o'tkazgan bo'lib, Xitoy dunyo savdo tashkilotiga kirgan 20 yildan buyon tunji qitim qattiq tanqidga uchradi. Amerika avazının xabirde bildirilişçe, Amerika ve onun asaslıq ihtipaqtaşları bu hafta Dünya Sodu Təşkilatının 8. növetlik Xitay Sodu Siyasetini bahalaş yığını da, Xitayının adaletsiz Sodu Siyasetini qatıqtan qıtqılgan bolup, Xitayının kank ölemlik sanayet tokulması ve başka adaletsiz kılmışlar arqalıq qaydı nizamğı tayanğan Dünya Sodu Sistemesi'ğe buzğunçilik qılğanlıqını oturgu koyğan. Xitay bolsa bu ayıplaşlarını rad qilib, özining dünya savdo tashkilotini yadro qilgan ko'p taraflik savdo sistemasining qo'g'dug'ichisi ekanligini da'vo qilgan. Ba'zi mutaxassislarning ko'rsatishicha, Xitay dünya savdo tashkilotiga kirgan 20 yildan buyon yanada erkin bozorni asos qilgan dünya savdo tashkiloti ruhiga amal qilmagan. Aslidagi xalqaro savdo nizomi yangi sohalarni qoplay olmagan bo'lib, bu Xitayga fursat yaratib bergan. 20 oktyabrdagi tunji qitimliq baholash yig'inida dunyo savdo tashkilotiga a'zo 50 davlatning vakili so'z qilgan bo'lib, ularning ko'pinchisi Xitoyning o'tgan 20 yildagi savdo odatini tanqid qilgan. Amerikaning dunyo savdo tashkilotidagi vaqtliq vakili David Bisbeyning aytishicha, Xitoy dunyo savdo tashkilotiga a'zo bo'lish salohiyatidan foydalanib, dunyo savdo tashkilotidagi eng cho'ng savdo qilg'uchiga aylangan. Shuning bilan bir vaqtda bozor xarakteri bo'lmagan usul vositalarni hassilab oshirib, Amerika va boshqa davlatlardagi ishchi xizmatchilar va korxonalarga ziyon yetkazgan. Xitoyning sanoat siyosati raqobat muhitini burmalab, import qilingan tovar, mulozimat va ularning chet eldagi ta'minlaguvchilarini foydasiz o'ringa tushirib qo'ygan. Angliyaning dunyo savdo tashkilotidagi vakili Simon Manley Xitoyni ayiblab, Xitoy korxonalarining Xitoyning sanoat strategiyasidagi markaziy o'rni va tijoratining ochiq oshkori bo'lmaslik masalasiga diqqat qilayotganligini Xitoyning bu shirkatlarning normal bozor ochquchi sifatida savdo qilayotganligini teximi aniq isbotlash majburiyati borligini bildirgan. Hindiston Tibet chegarasiga askar ko'paytdi.
Hindiston Xitoyning yo'lsiz zamin da'vosiga taqobil turish uchun Hindiston Tibet chegara saqchilari qo'shinlarini ko'paytirgan. Amerika ovozining xabarida bildirilishicha, Hindiston ichki ishlar ministri Nityanand Ray 24-oktyabr yangidan qurilgan Hindiston Tibet chegara saqchi qismlarining bir qancha batalyoniga hukumat tomonidan huquq berilganligini, pat yaqinda Tibet va Hindiston chegarasiga o'rinlashtirilganligini bildirgan. Hindiston hukumati yana bu yangidan qurilgan sarxil qo'shinni to'liq ashyo oboroti va zamonaviy uskunalar bilan ta'minlashga va'da bergan. Nityanand Ray yuqorqi so'zlarini Hindiston Tibet chegara saqchi atrofida qurilganligining 60 yilligini xotirlash faoliyatida qilgan. Hindiston Tibet chegara saqchi atrofida 1962 yili Xitoy Hindiston chegara urushidan keyin qurilgan bo'lib, bu qo'shin qattiq dala mashqi qabul qilgan va Xitoy Hindiston chegarasida uzun muddat turgan qo'shin ekan. Nityanandning aytishicha, Hindiston hukumati o'tgan yili Hindiston Tibet chegara saqchi atrofidagi 47 yangi chegara punkti va charlash askarlari uchun 10dan ortiq punkt o'rnatishni tasdiqlagan. Navbatda Hindiston Tibet chegarasiga saqchi qabul qilish va ta'minlash yangi batalyon darajalik kuch tashkillash to'g'risidagi munozara oxirgi bosqichga kirgan. 2018 yili chegara saqchi qismi kengaytirilgandan keyin hozirgi qismning ko'lami 60 batalyonga yetgan. Navbatda 15 harbiy rayon va 5 mudofaa rayoni bor bo'lib, askar soni taxminan 90 ming ekan. Hindiston taratqularining xabar qilishicha, Hindiston Xitoyning chegaradagi yo'lsizligi hamda harbiy besimiga taqobil turish uchun 8 ming kishidan tarkib topgan 7 batalyon bilan Hindiston Tibet chegara saqchilarini ko'paytirishni planlagan. Hindiston Tibet chegara saqchilari yil bo'yi Tibet bilan Hindistonning chegara bo'yida vazifa o'tagandan boshqa Hindiston tabiiy ofatdan qutqizish vazifasini ham o'taydi ekan. Bu qo'shin ilgari yana BDT tinchlik saqlash qismlariga qatnashib, Bosniya, Gersegovina, Kosovo, Serra Leone, Haiti, G'arbi Sahroyi kabi Sudan va Afg'onistonda tinchlik saqlash vazifasini ijro qilgan. Mag'rib allari ulamolar birligi Sharqi Turkiston haqida bayonot e'lon qildi. Mag'rib allari ulamolar birligi tunugun Mag'rib allarining Sharqi Turkiston musulmonlari masalasidagi maydoni haqida bayonot e'lon qildi. Mag'rib allari ulamolar birligi mazkur bayonotida Mauritaniya, Marokash, Aljeriya, Tunis, Liviya qatorliq Mag'rib allaridagi axborot vositalarining Xitoyning inson qalbidan chiqqan muomilasiga uchrayotgan Sharqi Turkiston musulmonlari masalasida Xitoy tarafida turib, musulmon qarindoshlariga xiyonat qilganligidan cho'chiganligini, bu davlatlarning musulmonlar orasidagi qarindoshlik, bir-birini tashlayotmaslik, xiyonat qilmaslik maydonining qandoq bo'lib o'zgarib bu holga kelib qolganligini qayd qilib o'tgan. Bayonotda xiyonat va zulmni qabul qilishning arablarning madaniyatiga zid keladiganligi ta'kidlanib, Xitoyning Sharqi Turkiston musulmonlariga qilayotgan diniy cheklamalari zulmlarining 60 dan ortiq davlat tomonidan e'tirof qilingan turib, Mag'rib allarining Xitoyni qo'llab zulmga sukut qilganligi tanqid qilingan. Bayonotda yana ba'zi kishilik huquq tashkilotlarining Afg'onistondagi ayollar huquqi uchun faryod ko'tarib yig'layotganligi, biroq ularning barlik huquqi dafsanda qilinayotgan diniy va madaniyatiga zid holda Xitoy bilan to'y qilishga majburlanish, oilasidan, farzandlaridan ayirib etilish qatorliq zulmlarni boshdan kechirayotgan Sharq Turkistondagi musulmon ayollar haqida sukut qilib olganligi tanqid qilingan. Bayonotning oxirida Mag'rib allari ulamolar birligi Mag'rib davlatlarining rahbarlarini o'zini takshirishga va barliq amallar bilan Uyg'ur musulmon qarindoshlarini qo'llashga chaqiriq qilish bilan birga Mag'rib davlatlaridagi kishilik huquq tashkilotlarini o'z mas'uliyatini ado qilib, Xitoyning Uyg'urlarga qaratgan qonunga xilof qilmishlarini takshirishga, bu haqda ovoz chiqarib Sharq Turkiston musulmonlariga qarshi ijro qilinayotgan adolatsizlikni to'xtatishga chaqiriq qilgan. Amerika bilan Tayvanning muhokama yig'ini o'tkazishi Xitoyni qattiq bearam qildi. Amerika bilan Tayvan oldingi hafta to'r yig'ini o'tkazib, Tayvanning xalqaro faoliyatlarga qatnashish masalasini muzokara qilgan bo'lib, bu Xitoyning qattiq noroziligini qo'zg'adi. Reuters agentligining xabarida bildirilishicha, 22 oktyabrda Amerika bilan Tayvan taraf o'tkazgan to'r yig'inda Tayvanning BDT tashkillagan muhim faoliyatlarga qatnashish iqtidorini o'stirish masalasi muzokara qilingan. Xitoyning Amerikada turishliq bosh elchixonasi mazkur yig'inga qat'iy qarshi turganligini bildirgan. Xitoyning Amerikadagi bosh elchixonasi bu haqdagi norozilik bayonotida Amerikani Tayvan bilan bo'lgan rasmiy aloqani va mas'uliyatsiz so'zlarni to'xtatishga, Tayvan mustaqillik kuchlariga har qanday tariqada xato signal bermaslikka, Xitoy-Amerika munosabatiga ziyon soladigan, tinchlik va muqimlikni buzadigan ishlarni qilmaslikka chaqirgan.
Bildirilishicha, Amerika Tashqi ishlar ministrligi shanba kechda bayonot e'lon qilib, Amerika bilan Tayvan amaldorlarining juma kuni to'r yig'ini ochganligini oshkorlagan bo'lib, suhbatning muhim nuqtasi Tayvanning Birlashgan Davlatlar tashkiloti tashkillagan muhim faoliyatlarga qatnashish iqtidorini qo'llashga markazlashgan. Amerika prezidenti Jo Biden oldingi payshanba Amerikaning Tayvanning qo'g'dinishga yordam qildiganligini va Amerikaning Tayvanning qo'g'dashga yordam berish va'dasi borligini ta'kidlagan edi. Buninga qarshi Xitoy tashqi ishlar ministrligi bayonotchisi Wang Wenbin oldingi juma norozilik bildirib, Xitoyning atalmish yadroliq manfaati haqida murassa qilishga o'rin yo'qligini jar solgan edi. Blinken barlik a'zo davlatlar Tayvanning BDT tizimiga qatnashishini qo'llashi kerak dedi. Amerika Tashqi İşlər Ministri Antony Blinken BDT-gə əzə barlıq dövlətlərini Tayvanın BDT sistemisi qatnışışını qollaşqa çağırdı. Reuters agentliqinin 26 oktyabrdəki xəbərində bildirilishicə, Amerika Tashqi İşlər Ministri Antony Blinken bayanat elan qılıb, Tayvanın Birləşmiş Dövlətlər Təşkilatı münbirdən çıxırılışının Birləşmiş Dövlətlər Təşkilatı və onun münasibətlik orqanlarının mühim xidmətini acizləşdirganlığını Əslində bu orqanların hamısını Tayvanın töhfəsindən zor faydaya erişkənlikini bildirgan. Blinken bayanatda Tayvan yaqınki 50 ildən buyan BDT-nin bəzi alahida orqanların xidmətinə aktivlik bilan qatnışıb gəldi. Bu paket xalqara cəmiyyətinin Tayvanın töhfəsinə intayin əhmiyyət verdiyini isbatlaydı. Amma yaqında Tayvanın Birləşmiş Dövlətlər Təşkilatına əzə bulub töhfə qoşuş tirişçiliyinə ruxsat qılınmadı degan. Blinken bayanatının axırında yana gerçi virus yuqumu dünyaya təsir göstərkən bolsunmu Biroq Tayvanning yanada dunyo sayyohlik tashkiloti qatori xalqaro organlarga qatnasha olmaydiganligini ta'kidlagan. Xitoyning saxta tashviqot yig'ini bu qatim Turkiyada o'tkazildi. Xitoyning Anqarada turishliq bosh elchixonasi bilan atalmish Uyg'ur avtonom rayonlik xalq hukumatı birlikda Sharq Turkistonga aloqador saxta tashviqot yig'ini o'tkazdi. Xitoyning Anqarada turishliq bosh elchixonasining organ to'rida xabar qilinishicha 22 oktyabr Xitoyning Anqarada turishliq bosh elchixonasi bilan atalmish Uyg'ur avtonom rayonlik xalq hukumatı birlikda atalmish Xinjiang yaxshi joy nomli maxsus silliq fikr almashtirish yig'ini o'tkazgan. Xitoyning Sharqiy Turkistonda ijro qilayotgan irqiy qirg'inchilik jinoyati xalqarada jiddiy kun tartibga kelishiga aygishib, Xitoy rejimi xalqaro jamiyatning ko'zini bo'yash maqsadida yolg'on tashviqotlarni kuchaytirayotgan bo'lib, Xitoy ko'plagan davlatlarda tashkillagan mazkur saxta tashviqot yig'inini bu qatim Turkiyada o'tkazgan. Yig'inda atalmish Uyg'ur avtonom rayoni doimiy komitetining mudiri Qo'rchoq amaldor Shavkat Emin, muavin mudiri Li Shojin yig'inga qatnashgan bo'lib, Turkiya tarafidan bir qism parlament a'zolari, hukumatsiz tashkilotlar va Sabah gazeti, Shafaq gazeti qatorliq axborot organlari qatnashgan. To'r yig'inida Shavkat Emin Xitoy elchisi Liu Shaobin qatorliqlar so'z qilib, Sharq Turkistonning hozirgi vaziyatini butunlay burmalab tanishtirgan. Ular so'zida qiyliblashgan jumlalarni takrorlab, yaqindan buyon iqtisod, jamiyat taraqqiyoti va xalq turmushi yaxshilanib, mislsiz muvaffaqiyatlar qo'lga keltirildi. Xalq xotirjam, xushalqoram ishlaydigan yaxshi vaziyat borligi keldi. Amerika va g'arb ellari hech qanday asossiz holda Xinjiangda irqiy qirg'inchilik yuz berganligini ilgari surdi. Buning hammasi yolg'on deb bildirilgan. Yig'inda yana atalmish Xinjiang yaxshi joy nomli saxta tashviqot filmi qo'yilgan. To'r yig'inda yana Qashqarda atalmish kasbiy tarbiyalash markazini puttirganligi da'vo qilingan yerlik amaldorlar, diniy zotlar deb tanishtirilgan shaxslar so'z qilib, Sharq Turkistonning navbatdagi vaziyati haqida yolg'on guvohlik bergan. Kuzatuvchilar Xitoyning yaqindan beri Sharq Turkiston masalasida soxtapazlik qilib, bir tarafdan xalqaro jamiyatni Sharq Turkistonni ziyorat qilishga taklif qilganligini, yana bir tarafdan turli bahonalar bilan ziyorat qilishga to'sqinlik qilganligini Har qaysi davlatlarda bo'lsa, soxta tashviqot faoliyatlarini tashkillayotganligini, Xitoyning bu qilmishining xalqaro jamiyatni ahmoq qilishdan boshqa narsa emasligini bildirishmoqda. Turkiya BDT yig'inida Xitoyga keskin raddiya berdi. Turkiyaning BDT'dagi doimiy vakili Faridun Sinirli o'g'li Xitoyning Suriya masalasidagi ayiblashiga qarata, biz sizlardan dars oladigan holga tushib qolmadik deb raddiya berdi. Xabariyati to'rining bu vaqtdagi xabarda bildirilishicha Xitoyning BDT'da turishliq muavin doimiy vakili Geng Shuang Turkiyani Suriya masalasidagi kishilik huquq qonuniga amal qilishga chaqirgan. Turkiyaning Birlashgan Davlatlar tashkilotidagi doimiy vakili Faridun Sinirli o'g'li uningga keskin raddiya berib, biz xalqaro kishilik huquq qonuni va kishilik huquqlarini dafsanda qilg'uvchilardan dars olg'udagi holga tushib qolmadik degan.
bildirilishicha Xitoy vakili Qin Shuang BDT bexatarlik kengashining Suriya masalasidagi muzokarada Turkiyaning Furat daryosi suvining ozayishi va suv aslahalarining qisqartilish masalasiga mas'ul ekanligini, Turkiyaning Suriyaning sharq-shimolini ishg'ol qilganligini ayiblagan va Turkiyani xalqaro insonparvarlik qonuniga amal qilishga chaqirgan. Faridun sinirli o'g'li suv aslahalari masalasida Xitoyga bergan javobida suv aslahalarining kemiyib ketishining sababining BDT bosh kotibining dokladiga kirgizilganligini eskartib, terrorlik tashkiloti PKK, YPG va Suriya hokimiyatining bu masalani o'zlarining manfaati uchun suiiste'mol qilayotganligini ta'kidlagan. Xitoyning bu maydoni Turkiyaning oldingi hafta Uyg'ur masalasiga bildirgan ifodasidan o'ch olish deb tahlil qilinayotgan bo'lib, oldingi hafta BDTda Turkiyaning tunji qitim qaytilishi bilan 43 davlat Xitoyning Uyg'urlarga qaratgan kishilik huquq tafsandichiligidan andisha qilayotganligini bildirib, birlashma bayonot e'lon qilgan edi. Hindistonlik ulamolardan bir hay'at Sharq Turkiston ulamolar birligini ziyorat qildi. Hindiston musulmonlari ichida ta'siri kuchlik ulamo Mavlana Salman Hussein Nadaviyning yetakchiligidagi bir hay'at 28 oktyabr Sharq Turkiston ulamolar birligini ziyorat qildi. Hay'atni Sharq Turkiston ulamolar birligining Istanbuldagi a'zolari, Xalqaro Sharq Turkiston tashkilotlar birligi raisi Hidoyatullah O'g'izxon qatorliq tashkilot vakillari kutib oldi. Ziyorat davomida Mavlana Salman Hussein Nadaviyga Sharq Turkistonning navbatdagi vaziyati, yaqindan beri Xitoyning Sharq Turkiston musulmonlariga ijro qilayotgan diniga cheklama qo'yish, masjidlarni chiqish, ulamolarni o'ldirish, turmaga tashlash, musulmonlarni dindan chiqishga majburlash qatorliq terror siyosatlari tafsiliy tanishtirildi. Undan boshqa Xitoyning Sharq Turkistonda ijro qilayotgan irqiy qirg'inchilik jinoyatiga qarshi qanday tadbir qo'llanish, Islom dunyosi bu jihatda nimalarni qilishi kerakligi qatorliq masalalar muzokara qilindi. Oxirida Mavlana Salman Hussein Nadaviyga Xitoyning Sharq Turkistonda ijro qilayotgan irqiy qirg'inchilik jinoyati va diniy bostirishlari tanishtirilgan inglizcha arabcha dokument sunildi. Mavlana Salman Hussein Nadaviy Islom dunyosida tunilgan dangliq olim Abul Hasan Nadaviyning o'g'lidir. Xitoy jinoiy qilmishlarini yashirishga urinmoqda. Atalmış Uyghur Abdum Rayonluq hükümet Beijing'de Şarkı Türkistan meselesi haqqıda akbarat ilan qilish yığını ötküzüp, Xitoyning Şarkı Türkistan'da icra qilayotgan mecburi emgek siyasetini aqlap, öz cinayetini yüşürüşkü urundi. Xitoy Yerşarı Vakit Gezisinin 28. Oktyabrdagi xabirde bildirilishicha, Atalmış Uyghur Abdum Rayonluq hükümet Beijing'de Şarkı Türkistan meselesi haqqıda akbarat ilan qilish yığını ötküzüp, Şarkı Türkistan'da icra qilayotgan mecburi emgek siyasetini aqlap, öz cinayetini yüşürüşkü urungan. Xitoyning Sharq Turkistonda ijro qilayotgan majburiy amgak siyosati xalqaroda kuchli kun tartibga kelganligi sababli Xitoyning majburiy amgak jinoiy qilmishiga chetilgan shirkatlari xalqaro jamiyat tomonidan jazolangan. Hatto jazoga uchragan bir qism Xitoy shirkatlari vayron bo'lgan. Shu sababli Xitoy majburiy amgak siyosatini yolg'onchilik bilan oqlamoqda hamda Sharq Turkiston xalqini yolg'on guvohlik berishga majburlamoqda. Axborot e'lon qilish yig'iniga Uyg'ur qo'rchoq amaldorlaridan atalmish Uyg'ur Abdum Rayonlik hukumatining bayonotchisi Elijon Inoyat, atalmish Shinjong Yezi Egilik universiteti mudiri Buhajar Abdulla qatorliqlar hamda atalmish Shinjong Xoshin Krimni sanoat chaqlik shirkatining xizmatchisi Oygul Sidiq, Qashqari shahridan Nurgul Nuri, otishda ta'sis qilingan atalmish qayta tarbiyalash markazi lagerdan qo'yib berilganligi da'vo qilingan Olimjon Abdurashid, Oqsu viloyati Avat Naisidan Turaxon Idris qatorliq omma qatnashtirilgan. Axborot e'lon qilish yig'inida atalmish Uyg'ur Abdum Rayonlik hukumatining bayonotchisi Shugushang bilan Elijon Inoyat so'z qilib, Amerika qatorliq g'arib ellarining o'tirg'i chiqargan majburiy amgak masalasiga qarshi turamiz. Shinjongning navbatdagi masalasi milliy, diniy, kishilik huquq masalasi emas. Balki Amerikaning bizning ichki ishimizga aralashish masalasidir. Amerika taraf buni qayta o'ylanishi kerak deb bildirilgan. Axborot e'lon qilish yig'inida yana atalmish Shinjong Xoshin Krimni sanoat chaqlik shirkatining xizmatchisi Oygul Sidiq, Qashqar shahridan Nurgul Nuri, otishda ta'sis qilingan atalmish qayta tarbiyalash markazi lagerdan qo'yib berilganligi da'vo qilingan Olimjon Abdurashid, Oqsu viloyati Avat Naisidan Turaxon Idris qatorliqlar Xitoy o'rinlashtirgan tartib bo'yicha so'z qilgan. Ular Xitoy majburiy so'zlashga o'rinlashtirgan so'z jumlalarini takrorlab, Xitoyning Sharq Turkistonda ijro qilayotgan majburiy amgak siyosatini oqlashga urinigan va Xitoyning majburiy amgak siyosatini ayiblagan hamda qarshi tadbir olgan Amerika va g'arb ellariga hujum qilgan. Kuzatuvchilar muhojiratdagi mutlaq ko'p sonlik Sharq Turkiston xalqining vatandagi urug' tuqqanlarining 5-6 yildan buyon majburiy amgakka selinayotganligini, yana bir qismining aloqa qilganligi sababli vatandagi tuqqanlarining jazolanganligini,
Bunun növbəti xalqara cəmiyyətdə aşkarı bir həqiqətə aylanğanlığını Xitayının Şərqi Türkistan xalqı və kişilik hüquq fəaliyyətçilərinin bu vaxtdakı suallarına təxcə heç qandaş cavab verilməyənlikini, əksincə yuqurqudak nomussuzlarca bahanı göstərkənlikini, Xitayının bu saxtapazlığını eçib daşlaş üçün mühacirətdəki Şərqi Türkistan xalqının bununğa güclük aktiv inqaz qaytırışı kerakligini bildirişməkdə. Amerika Tayvanning o'zini qo'g'dishiga yordam beradiganligini va'da qildi. Amerikaning yuqori darajali diplomati Amerika Tayvanning o'zini qo'g'dishiga yordam berishga va'da beradi degan. Reuters agentligining bugungi xabarida bildirilishicha, Amerika Tayvan uyushmasining boshlig'i Sandra Odkirk 29-oktyabr kuni Amerikaning Tayvanning o'zini qo'g'dishiga yordam berishga va'da berganligini oshkorlagan. Bildirilishicha, bu yil 7-oyda vazifaga o'tirgan Sandra Odkirk tunga o'tkazilgan muxbirlarni kutib olish yig'inida so'z qilib, Amerika bilan Tayvan munosabatining uyultashdek mustahkam ekanligini, bu munosabatning asosiy o'zgarmaganligini aytgan. Ma'lum bo'lishicha, Amerika tashqi ishlar ministri Antony Blinken 26-oktyabr BDTga a'zo bo'lgan barliq davlatlarni Tayvanning BDT tizimiga qatnashishini qo'llashga chaqirgan. Blinken bu vaqtda qilgan bayonotida Tayvan yaqinqa 50 yildan buyon BDTning ba'zi alohida organlarining xizmatiga aktivlik bilan qatnashib keldi. Bu paket xalqaro jamiyatning Tayvanning to'kpisiga intayin ahamiyat beradiganligini isbotlaydi. Ammo yaqinda Tayvanning Birlashgan Davlatlar tashkilotiga a'zo bo'lib to'kpi qo'shish tirishchanligiga ruxsat qilinmadi degan. Blinken bir qancha kun ilgari Amerikaning Tayvanning qo'g'dinishiga yordam beradiganligini bildirgan edi. Xitoy Afg'oniston-Tojikiston chegara rayoniga qarovulxona qurmoqchi. Tojikiston parlamenti Tojikiston saqchilariga Afg'oniston chegarasiga yaqin joyda baza qurish uchun Xitoy mablag' salmoqchi bo'lgan qurilish planini tasdiqlagan bo'lib, bu Tojikiston bilan Xitoyning bexatarlik hamkorligini tezroq chuqurlashtirdi ekan. Xitoy Afg'oniston talibanlari bilan bo'lgan munosabatni faol taraqqiy qildirib, Afg'onistondagi Uyg'ur qurolli kuchlarining Afg'oniston orqali Sharqiy Turkistonga kirishining oldini olishga tirishgan. Amerika ovozining bugungi xabarida bildirilishicha, xabarda tilga olingan qarovulxona Tojikistonning sharqidagi Pamir tog' tizimisidagi Gorno-Badaxshan avtonom rayoniga joylashgan. Bu o'rin Sharqiy Turkiston bilan Afg'onistonning sharq-shimoliy qismidagi Badaxshan o'lkasi bilan chegaralandi ekan. Tojikiston parlamentining bayonotchisi bu yerda Xitoy askarlari o'rinlashtirilmaydiganligini bayon qilgan. Bu haqda boshqa taratqular ilgari yerlik taratqularning parlament e'lon qilgan xabarlarini naql keltirib, 10 kun ilgari parlament muzokara qilgan Tojikiston-Xitoy kelishimining Xitoyning Tojikistonni 55 million yuan yordam mablag'i bilan ta'minlashga chetishlik bo'lib, bu mablag' Tojikiston ichki qismida tashkillik jinoyatga tez inkas qaytirish alohida mulozamat atirti uchun harbiy baza qurishga ishiltildi ekan. Bu Xitoy bilan Tojikiston harbiy va bexatarlik tarmoqlarining yana bir yangi hamkorlik turi bo'lib hisoblandi ekan. Undan boshqa Xitoy ilgari Tojikiston uchun Afg'oniston bilan chegara olingan o'ringa bir qancha chegara punkti qurib bergan. Bildirilishicha, bu harbiy baza, kazarma, yotoq, ishxona binosi, oshxona, ko'zitish minori va suv saqlash punkti qatorliq har xil yordamchi aslahalarni o'z ichiga olgan 10 nechta binoga chetildigan bo'lib, umumiy yer maydoni 3550 kvadrat metr keldi ekan. Xitoy bu turning lahilnishi, materiallari va qurilishiga, hatto asosiy ishxona binosi va boshqa binolardagi kompyuter uy jihozlari qatorliq har xil ishxona va turmush aslahalari bilan ta'minlashga mas'ul bo'ladi ekan. Ma'lum bo'lishicha, Xitoy tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi Xitoyning Tojikistonda chegara mudofaa punkti qurib chiqmoqchi bo'lganligiga munosabatlik savolga, buningga munosabatlik ahvolni tushunmayman deb javob bergan. Reuters agentligining aytishicha, bu plan Tojikiston hukumatı bilan Taliban hukumatı o'rtasidagi munosabat jiddiylashayotgan bir paytda o'tirg'i qo'yilgan. Tojikiston prezidenti Imom Ali Rahmonov yangi Taliban hukumatini e'tirof qilishni rad qilib, Taliban hukumatini o'xshimagan millatlar uchun hukumatni texnomukib vakillik tayinlashga chaqirgan. Tojiklar Afg'onistondagi ikkinchi cho'ng millat hisoblanadigan bo'lib, Taliban taraf Tojikistonni o'zining ichki ishlariga aralashmaslikka ogohlantirgan. Rossiya taratqularining xabarida bildirilishicha, Talibanlar Afg'onistonning shimoliga joylashgan Tojik qurolli tashkiloti bilan kelishim hosil qilib, Imom Ali Rahmonov hokimiyatini og'dirmoqchi bo'lgan. Qadrli ko'rmalarimiz, shunday qilib bu haftalik muhim xabarlar programmamiz mushyarda oxirlashdi. Hafta oxiridagi damlashinglarning ko'ngillik bo'lishiga tilaklashlik bildirish bilan atigi kundalik xabarlarimizni ko'rishguncha omon bo'linglar. Shunaqa ekran orqasidagi barcha xizmatdoshlarimga ko'pdan-ko'p rahmat aytaman. Assalomu alaykum va rahmatulloh.